Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda do'lana va isiriqning foydali xususiyatlarini aytib o'tmoqchimiz. Ushbu ma'lumotlar tip qonunlarida ko'p bo'lmaganligi uchun ikkisini birga sizlarga ma'lumot sifatida taqdim etishga qaror qildik. Demak, do'lana haqida tinglang. Bir guruh tabiblar uni sovuq va xol deydilar. Diskurdisning aytishicha, bu tikanli bir daraxt bo'lib, bargi luqurshining bargiga o'xshaydi, mevalari esa olmaga o'xshagan, lekin undan kichikdir. Bir guruh tabiblar uni sovuq va xol deydilar. Burishtiruvchandir. Burishtirish ta'siri jiydanikidan kuchlidir. Safroni so'ndiradi. Boshqa mevalarga qaraganda suyuqliklarning oqishini kuchliroq to'xtatadi. Xaf limon boshni og'ritadi. Do'lana me'daga zararlidir. Ichni to'xtatadi va siydik tutilishini tug'dirmaydi. Isiriq bu mashhurdir, parchalovchi va latiflashtiruvchidir. Isiriqni bo'g'in og'riqlarga va irqunnosga surtish foydalidir. Bunda sharobning mast qilishidek mast qiluvchi quvvat bor. Diskurdisning aytishicha, agar isiriqni asal, sharob, kaklik yog'i, tovuqning o'ti va bodiyon suvi bilan ezib ishlatilsa, ko'rish quvvatining zaiflashganiga muvofiq keladi. Ko'ngilni qattiq aynatadi. Ichish va surtish siydik va hayz qonini qattiq yurgizadi. Qulanch kasalida ham ichish va surtish foyda qiladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.